Assalomu alaykum, qadrdonlar. Hozir biz Buvaydaga kelganmiz. Ленточный arralarni mana ustozi bor. Sardor aka, o'zingiz bir narsa deb yuboring endi. Hurmatli akamizni подписчик lari, bizda arralar bor. Kimga qanaqa arra kerak bo'lsa, tayyorlab yetkazdirib beramiz. Bu arralarimiz yog'ochga mo'ljallangan. Bu arralarimiz qassob akalarimizga suyak keskani mo'ljallangan. Yana mana bu yerda metallga ishlov beradigan akalarimizga temir arralarimiz bor, metall kesadigan. Undan tashqari mana yerda qog'ozga ishlab beradigan, qog'oz kesadigan arralarimiz bor. Charxlay turgan toshlarimiz российский, Polshaniki. Hop, stol, stul mebelchilarga 0,8likdan boshlab 2,5 santigacha bor. Газоблок, пеноблок kuyib chiqaradigan akalarga mana bu yerda алмазной arralarni olib kelib qo'yganmiz. Katta liniyalarga ishlaydi. Kimga shunaqangi arra, hop, kerak bo'lsa, bemalol tortinmay, ha, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 91lik bilan 146 10 49, 24 soat aloqadamiz.